rangiga kitob kerakdir. Kitob dil bog'ida gulning rangidir, kitob otash ichra dilning rangidir. U qalbning kamoli, aql jangidir. Ko'kni ko'zlaganga xitob kerakdir, o'zini izlaganga kitob kerakdir. O'qigan uqqanga eli ergashgay, oqili yo'lga chiqsa yo'li ergashgay. Jannatday jilmayib cho'li ergashgay, savoli yuz ochganda javob kerakdir. Javob jarangiga kitob kerakdir. Kitob bu osmonning o'ziga narvon, kitob bu jahonning ko'ziga narvon. Tirik tarixlarning so'ziga narvon, tunda talpinganga mohtob kerakdir. Kunday kulay desang, kitob kerakdir. Olam olamligin bilmoq uchun ham, odam odamligin bilmoq uchun ham, qilni 40 tilimga tilmoq uchun ham, tig'ni tutguvchiga shitob kerakdir, tug'ni tutguvchiga kitob kerakdir. Albatta, inson hayot yo'lida maqsadlariga muvofiq.